Böyle. Tek. Siz narx qanaqa qo'yib beryapsiz? Bizning narximiz metrni 60 mingdan qo'yib beryapsiz. Metrni 60 mingdan garantiya zakon. Pasi qancha chuqurlanadi? Pasi 60 sm. 60 sm. Joyga qarab, joyga qarab qattiq yumshoq bo'lsa ko'proq. 80 bir metr bo'ladi. Agar qattiq bo'lsa 60 sm. Mana shu darvozaxona narxlari qo'yadi. Eng ko'pchilik so'rashi mumkin, sal kichikroq diagonali ham bormi? Bormi? Bor, bor. 200 ligi bor. 200 ligi. 200. Yana qanaqa? Shu 200, 300 ligi bor, ikki xili bor hozircha. Keyin sekin ko'paytiramiz. Zakazga qarab. Pastazlikka qo'yib, hadab ishlayapti. Bravo. Tipa karkasda o'qilgan holat. Keyin ustiga alohida quyiladi. Negaki bunu o'zini qilib tez bo'lmaydi. Tez yiqilib ketishi mumkin. Bitta da bu chiqib ketasiz. Tag'i deng, tag'idan hozir tag'idagacha armatura tushgan ekan. O'shdan chiqib kelgan. O'shdan chiqib kelgan. Bu turadi. Yog'layapti, qadab quyib boshlaysiz. Yog'lab uni qadab quyib boshlaysiz. Bo'lmasa tayyor bo'ldi. Ertalabdan quyib bo'ladi. Soat 8 gacha bo'ladi. Endi hozir buni qilsak Karantin paytida shu yerda qo'yib turibdi.
telefon nomerimni saqlab qo'ying. Ayting telefon nomerini. 97lik. 205 78 80. 78 80. Ustam janob ham nomeri mana, hurmatli do'stlar. Agar kimga qiziq bo'lsa, kimdir agar shu narsani qidirmoqchi bo'lsa, qiynalib topilayotgan bo'lsa, bemalol telefon qilib, WhatsApp bilan bog'lanib, chaqirishlaring mumkin. Borib xizmatlaringizni ko'ngildagidek qilib qilib beradi. Good guy.